Mana yana Matiz so'ragan akalarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Ha, motori ochiq bo'lsa kerak. Narxi qancha aytdingiz? 35 aytilyapti. Bugun bermaganingiz? 31 berilmadi. Variantga mana Matiz so'raganlarga yana Matiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Bilmagan Mejikor o'rnatilgan ekan, Mejikor bulutlarimiz bor, registratorimiz yo'q. Ochilmadi-yu? Ochildimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, ochildi. Sizlar variantga. 10 million pulni boradan qo'ng'iroqda bileradi. Telefon raqamingizni aytingiz. Mana Matiz so'ragan akalarimiz uchun Matiz 5 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, hozir yana kirishdim, to'xtatdi bor ekan. Qayerda mashinasi? Qarqog'onlik. Katta. Balonlar yumshoq 13 diametrlik ikkita balonlar taqilgan. Kraskalar toza. Kraskalari toza deyishadi. Mana yana Matiz so'ragan akalarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Ha, motori ochiq bo'lsa kerak. Ochiq ekan. Mana motor qismlarini ko'rinsa, rulla gidravlika. Rulla prostoy. Prostoymi? Rulla prostoy ekan. Xo'p. Yaxshi. Balonlar holati normal sistemada turibdi. 13 lik diska balonlar taqilgan. Xo'p, eshik apshkalari mana prostoy poligimiz bor, chexolimiz normalli, bar o'rnatilgan, audio sistemalarimizni ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Yurgan 146 000 km tashkil etyapti. Bundan tashqari salonda boshqa o'zgartirishlar kiritilmagan. Orqasi ochiqmi ekan? Ochiq. Orqasi ochiq ekan. Yon qismidan ko'rinishini bitta ko'rib o'tamiz mana. Orqasini ham bitta ko'rsatib o'rdik. Mana orqasini ko'rinishi, eshik apshkalari, poligilarimiz ham bor, chexollarimiz ham bor. Shuncha. Shumka bo'lmagan, ha? Yo'q. Shumka bo'lmagan. Metan ustanovka qilingan mana 65 tal zapaskalarimiz o'z o'rnida, choklarida chirigan joylari yo'q. Xo'p, krasyasi qanday buni? Krasyasi bor, chaqachqa pitno bor. Chaqachqa pitnolari bor, ha? Atak udarlari yo'q hech qanday. Hech qanday udari yo'q. Termiz mashinasi. Narxi qancha aytdingiz? 35 deyapti. 35 aytilyapti. Bugun bermaganingiz? 31 ga bermadi. 31 berilmadi. Variantga? Faqat naqdga. Bir oy bo'lsa kutilar. Bartergacha bir orta mashina. Barter ko'ramiz, gaplashib. Gaplashib ko'rsa bo'lar. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 679-84-42 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Mana Matiz so'raganlarga yana Matiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik avtomashinani. Xo'p, motor qismlari ko'rinishlari. Mana ko'rib turibmiz, rulla gidravlika, adashmasam propan gaz balonlarida yuribdi. Balonlar yangi sostenada deyarli 13 lik diska balonlar taqilgan. Xo'p, eshik apshka qismlarini ham ko'rib turibmiz. Oynalar elektrobretda poligimiz bor. Chexol o'zinikimi bu? O'ziniki, qilinmagan qo'shimcha. Xo'p, yurgani 382 ming ekan, ko'rinyapti degan umiddaman. Audio sistemalarimizda ko'rinishlari bor, o'rnatilmagan. Mejikor o'rnatilgan ekan, mejikor bulutlarimiz bor, vitr registratorimiz yo'q. Shumka bo'lmagan, orqa qismida ham xuddi shu holat. Orqa qismida eshik apshka qismlari, poligimiz bor, chexolimiz bor, xuddi shunday. Nima qochib ketasiz? Mana kattasi bu yerda ko'rsatdi, yaqin ko'rsatdi. Bo'ldi, xo'p. Mana yoqadi. Orqa tarafi yon qismidan avtomashinalarning ko'rinishi. Aka, orqasini bir ochib orasizmi? Orqasini bir ochib orasizmi? Ochilmadi-yu? Ochildimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, ochilibdi. Pul pulani. Orqada mana tabletka propan gaz balloni o'rnatilgan, choklarida chirigan joylari yo'q. Zapaskalari ham bor aka? Zapaskalari ham hammasi bor. Kraskasi qanday buni? Yo'q, kraskasi yo'q. Kraskalar toza, hamma tarafi. Motorda, xadovoyda kamchiliklar yo'q. Qayerda mashinasi? Uzunbek. Uzunniki. Narxi qancha aytyapsiz? 30 aytdi-ya, 30. 30 aytdilar. Bermaganingiz bo'ldimi bugun? 25 million savdo bo'ldi. 25 savdo bo'ldi, bermay turdingiz. Variantgacha? Variantga o'ynaymiz. O'ynayveramiz. Eng kami qancha pul bor odam sizga telefon qilib bezovta qilsa bo'ladi variant deb. 10 million pul bor odam qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Telefon raqamingizni ayting aka. Nomerlar 99lik 334-45-21 raqamlari ekan. Chori bobo deb. Chori bobo deb qo'ng'iroq qilaverasizlar.
Mana Matiz so'ragan akalarimiz uchun Matiz Best 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishlarini mana ko'rib o'tdik akalar. Mana vlogger. Mana shuni chiqara, yordam qil deyapti-ku. Bildim, mayli. Balonlar yangi deyishyapti, to'rtola mana ko'rinishini ham ko'rib turibmiz. Yangigina holatda turibdi balonlarimiz. Salon qismiga keladigan bo'lsak, salonda eşik yapışı kısımdan görüp durumuz. Onlar hamması elektropolitik poligimiz var. Çehol kanalı. Çeholam kılıngan egen. Çehol kılıngan. Audio sistemine görünüşleri. Yürgeni 103 bin kilometre taşkil et yaptı. Mecikar örnatılgan. Video registratorlarımız yok. Ho. Şunki yok. Orqa taraflari mana. Hop. Mana hamma taraflaridan ko'rinishlarini ko'rib chiqdik. Bo'ldi, gapiradigan bo'lsa tushiramiz. Mana yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rdik. Orqasini bir ochib olinglar. Kaltami nimadan? Ochib oling. Orqasini ham bitta ko'raylik. Benzinda yuribdimi bu? Yo, propan metan. Benzin. Benzin. Benzinda yurgan mashina ekan mana orqa taraflarida. Buni ham zapaskasi bor joyida. Oy, ko'taraylik. Ha, mana zapaskalar joyida. Ancha bo'pti shumaganiga o'zi changlab olibdi. Xo'p, kraskasi qanday aka? Bitta mana bu yerda. Ha, shu yerda petnomi. Nima bor? Mana shu yerda bir kraska bo'lgan. Ha, ozgina kraska bo'lgan petno chaqsa bor ekan. Qayerda mashinasi? Jarqirg'onniki. Narxi qancha aytasiz? Yaxshi 40 aytilib kelishlar. Bugun bermaganingiz bo'ldi? 33. 33 ga berilmadi. Variantgacha? Variantga yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 99lik. 385. 375. 4375 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, qolgan ma'lumotlar bog'lanib, gaplasha olasizlar. Va yana Matizlar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Galdagi Matizimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan sariq rangdagi Matiz avtomashinasi. Taksi qilaman degan akalarimizga tayyorgina sariqda turgan mashina. Motor holatlarini ko'rishing ko'rib turibmiz. Propan metan. Metan o'rnatilgan. Xo'p, balonlar yumshoqgina, har doimgidek 13 diametrlik balonlar o'rnatilgan. Taqilgan to'g'ri. Prosto variantdan poligimiz bor, chexolimiz normal, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizning ko'rinishlari yurgani 388 000 km tashkil etyapti. Boshqa hech qanday salonga o'zgartirish kiritilmagan. Shunka bo'lgan ekan mashina. Yon qismlari, mana ko'rinishlari, orqani birdan ko'rsatasam mana. Metan bor. 65 talik metan o'rnatilgan. Xo'p, yaxshi. Mana yon qismlaridan yana bir bor ko'rinishi mashinan. Aka, buni udari yo'qmi ekan? Udari unda nima deydi? Strashni udarlari hech qanday yo'q, ha? Faqat taksi qilish uchun bo'yilganmi ustidan? Faqat taksi qilish uchun bo'yilgan. Qayerning mashinasi? Denovda o'zining mashinasi. Narxi qancha aytyapsiz? 30 aytib turibsiz. Bugun savdo bo'ldimi? Qanchaga bermadingiz? 27 ga bermay turibsiz. Variantga kelishasizmi buni? Misol uchun 15-20 million puli bor. Qolgan. Ha, bo'lmaydi. Unchaga kelishmadingiz, bo'lmaydi unga. Faqat naqdga sotiladi. Telefon raqamingiz? 99lik. 369 9546 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Va yana Matizlar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Galdagi Matizimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Motor holatlari, ko'rinishlari yetay mana. Benzinda yuribdi to'g'ri. Benzinda yurgan 78 000 km deyapti. Balonlar yumshoq 13 diametrlik diska balonlar taqilgan. Kraskalar toza. Kraskalari toza deyapti. Oddiy prosta variantidan hamma joyi polik bor. Chexolimiz tapchi hol yo'q, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turibmiz. Mana yurgani 78 000 km halol o'zini paraveriga deyapti mana. Benzinda hech qanday gaz qozi o'rnatilmagan. Yaxshi, mana yon qismlari, orqa taraflari hammasi normal. Kraskasi toza deyishdi. Yon qismlarni ko'rdik.
Bu yon taraflardan ham ko'rib o'tdik. Qayer mashinasi aka? Jarqo'rg'onniki. Kraskasi toza, hamma tomon joy. Motor haydovchi hech qayerda? Ochilmagan kamchiliklari yo'q. Narxi qancha aytdingiz? 40 aytyapsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Ha, 36 ga bermay turibsiz. Variantgacha? Variantga faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 90 kodi bilan. 523 6007 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, qolgan ma'lumotlar kelishib gaplashib olasizlar. Yana Matiz so'raganlar uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan MX Spotify'dagi Matiz avtomashinasi. Yon taraflaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik mashinani. Balon holatiga kelsak, yumshoq balonlar, har doimgidek 13 diametrlik balonlar taqilgan. Eshigi yaxshilikdan narxlabay ekan. Labay. Chotka bo'lyapti. Aha. Mana poligimiz bor, chexol bor, bar o'rnatilmagan, yurgani 242 000 km, audio sistemalari ko'rinishlarini ko'rib o'tyapmiz. Nejikari yo'q, video registratorlar yo'q. Xo'p, shunga yo'q. Orqa qismini ko'rinishingizdek, orqada mana ko'rinishlari poligimiz bor, chexolimiz bor. Orqada metan gaz balonlari ustunovka qilingan. Yon qismidan, orqa qismidan ko'rinishlarini ko'rdik. Mashinada mana tepasiga bunaqa shoxlar o'rnatilgan. Eshitiladi, mikrofoni zo'r. Xo'p. Yaxshi, kraskalar haqida ma'lumotlarni hozir egasidan so'raylik. Kraskasi qanday ekan buniki? Kraskasi Kraska bor aka. Kraskasi qayerda bor? Petna bor 50%. Ha, petna 50-50 ekan kraskasi. Qayerda mashinasi dedingiz? Deno. Denoda o'zini ekan. 8-chi mashina. Aha, narxi? 28 deyapsiz, kelishamiz. Bugun bermaganingiz bo'ldi? 22. 22 ga bermaydi. 23 ga bermaydi. Aha, variantchi, variant. Variantga yo'q. Variantga yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 684 4195 mi? 91 4191 raqamlariga qo'ng'iroq qilib gaplashasizlar. 99lik. 99lik? Bo'ldi, mayliki. Mana yana Matiz so'ragan ekanlarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Yon qismi ko'rinishini ko'rdik. Balonlar yumshoqgina, 13lik diska balonlar taqilgan. Yo'q-e? 15lik, 13 ekan. 13lik diska balonlar taqilgan. Xo'p, motor holatlarini ko'rib turibmiz. Metanmi, propanmi? Metan gaz balonlar o'rnatilgan. Yon qismini ko'rinishini ko'rdik. Ha, eshigi apshka qismlari, oynalar, elektroprivodda poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizda Pioneer magnitofonlar bor ekan. Yurgani 275 000 km tashkil etyapti. Nu, video registratoru nejikarlar o'rnatilmagan mashinaga. Eshigi yopilishi biroz qiyin bo'lgan. Orqasini bitta ochdi deydi. Yo'q, yaxshi. Ha, orqalari har doimgidek ruchnoy ko'tariladi ekan mashinadan. Metan bor deyapti, adashmasam 65 talik metan. Kalit ham ochilishi kerak. Hop, pastki taraflarini ham ko'rsatib o'tsak, mana pastlari ham chirib qolgan. Mana metan o'rnatilgan, zapiskalar bormi aka? Zapiskalar bor uyda. Aha, damkaratlar hammasi bor deyapti. Kraska ustidan yubka sepilgan deyishdi. Udari bo'lganmi, nima bo'lgan? Udari yo'q-a? Udarlari yo'q mashinada. Qayer mashinasi bu aka? Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Narxi qancha bo'lyapti? 30 aytib tursiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 27. 27 ga bermay tursiz. Variantgacha, variantga kelishasiz. Variantga yo'q, faqat naqdga. Barterchi birorta mashinaga Tico gamma 07 degandek. Barter ham yo'q, faqat naqdga sotiladigan mashina. Telefon raqamlaringizni aytib qo'ying. 93lik. 93 kodi bilan. 242. 6616 raqamlariga qo'ng'iroq qilib gaplashasizlar qolganlarni. Mana Matiz so'ragan akalarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinishini ko'rib turamiz. Xo'p, menimcha propan o'rnatilgan ekan, motor holatlarini ko'ramiz. Xo'p, baloniga kelsak, yumshoq balonlar taqilgan, 12lik diametr tashmasam qani. 13lik ekan.
13'lik diska balonlar. Eşik yapışka kısımları süper variantadan iken poligimiz var, çihalımız var. Bar ornatılmagan yürüyeni 204.000 km taşkil etadi. Audio sistemaları görünüşünü görüp durupmiz. Mejikar var mı? Var. Mejikar pul ornatılgan ekan mana ge. Mejikar ornatılgan. Yaxşı. Eşikte şumkası yok. Yon kısımları bana eşikleri yana poligler çihalla bor. Kalongalı özünüki. Arka kısmını hazır kuramız. Yon kısımdan görünüşünü kuramız. Görünüşleri yakşı. Orkada. Orkasını açılıydı ki kaldığını ver aslında. Orkası mı? Ha. Aha böyle. Yoksun ana. Metan ekan o. Metan ornatilgan ekan 65'lik zapaskaları görünmüyordu. Lekin çokları toza maşinanı. Hop, kraskası hakkında malumotta sonra böyle olamaz. Aka bunun kraskası kan ne ekan? Bitta krilosda var. Ön taraf krilosda var. Qolgan joyi toza. Qayerda maşinasi? Denovdiki. Denovdiki 40 aytayapman dedingiz-a? 40 million deyapmiz, tushib beramiz. Tushib beramiz. Savdo bo'ldimi bugun? Savdosi 35 million 800 bo'lib turibdi. 35 million 800 ga bermay turibdi. 37 million bo'lsa beramiz. 37 bo'lsa variantgacha aka. Variantga kelishamiz, masalan bir 20-25 bo'lsa, qolganini masalan ozroq kutib turing, bir oy deydi, 1.5 oy deydi. Ha, 2-3 oy balki. Bilaradimi? Aha, kelisha bilaradi, telefon qilsa, narsa desa. Barterchi boshqa mashinaga? Endi Matiz nimaga batar qilish mumkin? Nu misol uchun Tiko bo'lar yoki 06 00. Yo'q, yo'q, narsa batar qilmaydi. Bo'lmaydi. Ha, demak naqdga ekan faqat. Generalinsa generalni beramiz, aforni aforni beramiz. Yaxshi, telefon raqamingiz? 99lik 577 7091. 7091 raqamlari. Rahmatlarga telefon qilishadi agar. Eshikni yopamiz yaxshilab. Mana telefon qilyapti aslida. O'sha Matiz.